Kapitalı yazgan Karl Marx'ı bir gapı var. Çala homilador bo'lish mumkin emas. Burningizni tiqdingizmi? Demek orqaga yo'l yo'q, aka. Endi uka. Onangni qozi xafa qilsa, nodini kimga aytasan degan ekan. Hey uka, bu ko'zmi quloqmi? Qanaqa bo'lib kelsan o'zi? Uzr, uzr. Asal qoldi-yu bosib ketishinga meni. Uzr, birodar. Zabardast. Baklat ekansiz. Bo'ldi, stop. Ha. Teshovoy Corporation, obbo. Choynakni qopqog'i qoptadi, o'zi osilmagan. Xo'sh, uka. Qalay hovli yoqdimi? Yaxshi. Yashasa bo'ladi. Nima? Qani tusha qoling. Endi ulardan xafa bo'lma. Uni kasali shaharda kasali. Sen qishloqda doktorsan. Katta bo'lsang, ularni kasalini ham o'rganib olasan. Ovqatni katta-katta ye. Kechasi siyab, undan keyin yotib ketib aprovni. Qayrinsa bak, bo'ldi endi. Вот это возьми, я тебе потом позвоню. Хорошо? Иди, иди. Спасибо. Шухрат ака, вы много дали? Сдачи не надо. Большое спасибо. Сам өзі үлкен неге көтті кетесам, да ахуалинге қараген. Өзі бүлбүлі инедей бір жойды тұрсен. О, әліге сергелейді. О, бұл іште ікті статья бар. Я 15 жерге қамаласан, я аталасан. Ікті. Оке. Мәлі оке. Окенге құтарамейді сәні. Ой, бай. Nereye karab dur, iştanım ki vali. Eğer razı bulmasayız, hazır mı o? Tavarınızda uzun uzun çöktür hemen. Bir, iki, üç. Al bakalım.